hojiboy tojiboyevni gapi borku bitta haligi ertalab bolasini kayfiyatini yomon qilib uyg'otadi keyin mol boqqani chiqib ketishi kerak bo'ladi bor mol soladi aylantirib ya'ni hayvonlarga shafqatsizlarcha munosabatda bo'lish degan alohida monda bor mana qishloqda qo'y boqadiganlar bo'lishi mumkin shaharda mushuk boqadiganlar bo'lishi mumkin umuman yaratilgan hayvonlarga umuman shafqatsiz munosabatda bo'lish mumkin emas kuchukni urish qulog'ini kesish ko'pchilik qulog'ni kesib qiladi yo dumini kesib tashlaydi kuchuklarni umuman mumkin emas biz yoshligimizda zovurda yuradigan ilonlarni uchib yuradigan kaputarlarni shunaqa qilib ushlab kallasini uzib bira qilardikda yoshlikda shunaqa bo'lardi lekin ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksni bir yuz o'n birinchi moddasi bor ya'ni hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lish shafqatsiz munosabatda bo'ldi qanaqangi chora ko'riladi qo'shningni kuchugi bor senga yoqmaydi kelyoib toshni oldingda solding aylantirib hali yerda kallasi yorilib ketdi kuchuk endi senga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksni bir yuz o'n birinchi moddasi bo'yicha jarima qo'llaniladi jarima qancha deydigan bo'lsak bazaviy hisoblash miqdorini uch baravaridan besh baravarigacha jarima to'qqiz yuz ming so'mdan bir yarim million so'mgacha jarima to'laysiz